jonli ijroda kuylash. Hamma emas. Diqqat, yangilik. Xorazm viloyat hokimligi, viloyat madaniyat ishlari boshqarmasi, Kamolat yoshlar ijtimoiy harakati, Xorazm viloyat kengashi, yoshlar jonli ijro tarafdori loyihasi doirasida. Respublikaning xon mukofoti sovrindori Dilmurod Sultonov Qalb tug'yoni deb nomlangan konsert dasturini 12 may kuni soat 20:00 da Xiva Ichon qola majmuasida o'tkazadi. Tak tuk tak tuk yuragimga otdi oq erkalab. Qalb tug'yoni Dilmurod Sultonovdan. Gapirsam ildamaysan, chaqirsam ildamaysan, asablar bo'lib tarang. 100% jonli ijroda bo'lib o'tadigan ushbu konsert dasturiga Dilmurod Sultonov o'zining eng ashaddiy muxlislarini lutfan taklif etadi. Go'zal Xivaning ochiq osmon ostidagi gumbazlari o'sha kuni xonandaning xonishlari ila yanada go'zal va tarovatli bo'ladi.